assalomu alaykum aziz do'stlar kanalimga va java dasturlash tili bo'yicha yangi video darsligimga xush kelibsizlar bugungi video darsligimizda biz sizlar bilan Java da while uh, loop haqida gaplashib o'tamiz umuman bugungi darsimizni doimgiydek bo'limlari bor birinchisi shu while loop haqida keyingisi while wilelup yozilishi va doimiydek uchinchisi wiledan foydalanish Xo'p, endi um, darsimizni de boshlaylik. birinchi o'rinda loop haqida gaplashadigan bo'lsak while loop ham xuddi forlupga o'xshagan tikle ya'ni u ham bironta bir kodni qayta ishga tushirib beradi lekin uh, for loopdan farqi bor for loopdan farqi nima for loopdan farqi while loopda chegara yo'q ya'ni while loopga bitta true degan umuman whileni sharti bitta true degan qiymatga teng bo'lib qoladigan bo'lsa o'sha viyleni ichiga yozilgan kodni qayta ya'ni cheksiz marotaba ishga tushirib beradi a for loopda unday emas for loopda o'sha biz chegara qo'yamiz misol o'ngacha yoki qanaqadir qiymatga teng bo'lguncha deymiz o'sha qiymatga teng bo'lsa уjе bo'ldi loopni sikli to'xtaydi loopda bitta true degan qiymat e, umuman while willupni sharti bitta true degan qiymatga teng bo'lib qolsa bo'ldi uni sikli cheksiz davom etadi va bitta ishni sizga shu şu cheksiz marotaba qaytarib beradi farqi shu endi kelinglar viupni yozilishini ko'rib chiqaylik while vilupni yozilishi qanday shunchaki while calt so'zini yozamiz bu yerga bironta bir shart beramiz mana bu joyga va uni ichiga kod yozamiz qanaqadir bizni o'zimizni kodimiz bo'ladi p mana bu joyga sha true degan qiymat kelishi kerak yoki bo'lmasa true degan qiymat olish kerak shunda mana bu kodimiz ishlaydi agar false bo'lsa mana bu joyga false degan qiymat keladigan bo'lsa i ichiga kirmaydi wiluda biz aytdik chegara yo'q dedik lekin chegarani o'zimiz hosil qilsak bo'ladi logii o'ylab kelinglar hozir bitta kichkina kodni yozib ko'ramiz ya'ni qanaqa kod misol uchun bironta bir so'zni ekranimizga chiqarib beradigan ya'ni salom degan so'zni ekranimizga chiqaradigan kichik kod yozaylik hop sout mana bu joyga salom dedim endi men mana bu joyga shart yozishim kerak shartim qanaqa bo'lishi kerak beshim oltidan kichik bo'lsa mana bu kodni ishlatgin ya'ni mana bu mana bu salom degan so'zni ekranimizga chiqarib bergin deb shart qo'ydim endi logichni o'ylab ko'rsak logichniy o'ylab ko'rsang mana bu joydan true degan qiymat qaytadi true bo'lgandan keyin автоматически mana bu e, kodimizni ishga tushirib beradi cheksiz marotaba hozir buni sizlarga ko'rsataman kodni rang qildim mana ko'ryapsizlar e, bizga salom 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 degan so'zni qayta qayta chiqarib beryapti e'tibor bersanglaring mana bu joyda scroll turibdi mana scroll goh tepaga goh pastga chiqib tushyapti ho'p buni qanday to'xtatish mumkin buni shu oynani o'zini mana bu joyini bossak ham to'xtaydi yoki bo'lmasa joyda mana bu joyda stop nimasi bor <laughs> belgisi bor <laughs> shuni bossak bizga mana bu inte gdni o'zi kodimizni to'xtatib beradi agar men hozir buni misol uchun aytaylik bir dastur sifatida ishga tushirganimda buni to'xtatishni iloji yo'q edi endi endiog iloji bor kompyuterni <laughs> <laughs> o'chirishimga to'g'ri keladi mana shu while ioni ishlashi endi mana bu joyda shartimni false ga tenglashtirib qo'yay ya'ni 5im 5 beshim 6 dan katta bo'lsa dedim mana bu joyda misol uchun bizga xatolik beryapti chunki while statementni olib tashlagan deyapti xatolik beryapti kelinglar buni sal boshqacharoq yo'l bilan olamiz boolean tipida bo'ladi bu to'g'rimi degan bo'lsin to'g'rimi bo'lsin deb va buni falsga tenglab qo'yaylik va mana bu joyga to'g'rimi degan narsani oling endi kodimni qaytadan ishga tushiraman kodimni qaytadan ishga tushiradigan bo'lsam mana ko'rib turganingizdek bizga hech qanday ma'lumotni ekranimizga qaytarib bermadi ho'p endi chunki mana bu joyda de to'g'rimi degan ee... o'zgaruvchini qiymati falsega teng bo'lib qoldi endi shuni truga o'zgartirib qaytadan ishga tushiramiz tru o'zgartirib qaytadan ishga tushiruvdim mana ko'rib turganingizdek yana salom degan so'zni qayta ekranimizga chiqardi endi bizda savol tug'iladi vi siklini boshqarsa bo'ladimi oddiy holatda mana bu holatda boshqarishni iloji yo'qdek tuyuladi lekin boshqarishni iloji bor bu qanday bo'ladi misol uchun bitta o'zgaruvchi x degan va buni qiymatini birga teng deymiz va mana bu joyga shart yozamiz x ning qiymati 3 dan kichik 3 dan kichik yoki 3 ga teng bo'lguncha deymiz ya'ni x ning qiymati 3 dan kichik yoki 3 ga teng bo'lguncha mana bu kodni qayta qayta ishga tushirib berdiim endi nima bo'ladi bu joyda hozir bizda true qaytaradi kodimni ishga tushiradigan bo'lsam yana salom degan so'zni qayta qayta ekranimga chiqarib beraveradi mana chunki men bunga shartni mana bu joyga berishga berdim lekin shartni boshqarishim kerak bo'ladi shartni boshqarishim uchun nima qilaman ini qiymatini bittaga oshirib yborishim kerak bo'ladi ini qiymatini bittaga oshirish uchun mana bunday qilib qo'yamiz bu inkrement deyiladi ya'ni buni qiymati x teng x plyus bir degan narsaga teng bo'lib qoladi ya'ni xohlasalaring bunday yozinglar xohlasalaring bunday yozinglar ikkalasi ham to'g'ri men mana bu kodni izohga olib qo'yaman yoki umman o'chirib tashlayman endi kodni qaytadan ishga tushiradigan bo'lsam mana menga uch marta salom degan so'zni ekranimga chiqarib bering savol tug'iladi nega chunki x kelyapti xni qiymati shartga tekshiradi uchga teng yoki uchdan kichik bo'lishi kerak uchdan kichik bu yerdan o'z o'zidan true degan qiymat qaytadi e, va mana bu joyda birni qiymati ya'ni x ksni qiymati o'zi default holatda 1, lekin 2 ga teng bo'lib qoladi chunki biz 1 ga oshirib qo'yapmiz mana bu joyga keladi 2mizni shartga tekshiradi 2 3 dan kichikmi yoki 3 ga tengmi 3 dan kichik yana bundan true degan qiymat qaytadi va yana mana bu kodimiz ishlaydi mana bu joyda esa x kni qiymati 3 ga teng bo'lib qoladi yana mana bu joyga boradi x 3 km uch 3 dan kichikmi yoki 3 ga tengmi degan savol bo'ladi 3 dan kichik emas ammo 3 ga teng shuning uchun yana bu yerda true degan qiymat qaytadida mana bu joyda xsni qiymati to'rtga o'zgaradi ya'ni ixni qiymati to'rtga o'zgarib qoladi bu yerga keladi xni qiymati uchdan kichikmi yoki uchga tengmi degan yana shartga tekshiradi uchdan kichik ham emas uchdan uchga tengma teng ham emas ya'ni uchdan katta o'z Uz o'zidan fols qiymat qaytaradida mana bu joyda siklm to'xtaydi ya'ni i ishlamaydida i o'tib ketadi ilni tashlab o'tib ketadi mana shu while uh, aopn ishlash sikli bo'ladi en endi kelaylik for loop bilan solishtirib ko'raylik mana for loop mana bu joyga x mana yani bu joyga o'n deylik o'ngacha yozamizda endi mana bu joyga qilib yana o'sha salom degan kolimizni qaytadan ishga tushiraylik qaytadan ishga tushirsam endi bu yerda mana bu joyga out qo'yib for qism deb yozib qo'yay shunda tepada qolgani mana mana bu joygacha while i chiqarib berdi qolganiga forluda chiqarib berdi chunki e, biz for forlupda chegara qo'ygan edik i noldan boshlansin to o'ngacha bo'lsin dedim mana o'ntani chiqarib berdi mana bu joyda tepada esa uchtan biz lekin mana bu joyda -e, e, for forluga chegara qo'yganmiz ya'ni for forlupni o'zimiz boshqarganmiz mana bu joyda ham while ini o'zimiz boshqarganmiz logichni o'ylab lekin agar men mana bu joyda -e, x birni olib tashlasam mana e, bu qismiga o'tmaydida -e -e, mana bu system e, out print line qismiga -e o'tmaslik kerak va qayta shu bitta salom degan so'zni chiqarib beradi kelinglar buni sinab ko'ramiz yani e, mana bu joyda -e, x plyus bir degan narsani olib tashlayman va qaytadan ishga tushiraman и mana kodimni to'xtatdim mana e'tibor beringlar for qism degan joyga o'tgani yo'q nega chunki mana bu joyda bitta tru qiymat bo'lib qoldida va mana bu ieni ichidagi kodni yana qayta qayta ishga tushirib berdim demak xulosa qilishimiz mumkin agar wileni ichiga true qiymat keladigan bo'lsa while bitta kodni qayta qayta ishga tushirib beradida va mana shu viyldan keyingi bo'lgan kodlarni ishga tushirib bermaydi buni bilsalaring kerak bironta bir dastur kodni qanaqa o'qiydi yuqoridan to pastga qarab o'qib keladi bu yerda ham kodimiz yuqoridan to pastga qarab o'qilganda mana bu joyda while vailub loop bor while villoni qiymat truga teng bo'lib qoldi va mana shu while loop cheksiz marotaba ishga tushib bizga ma'lumotni ekranimizga chiqarib beryapti agar bitta mana bu o'n uchinchi qatordan buyog'iga o'tgani yo'q agar o'tganda mana bu for qismi degan so'zni ekranimizga chiqarib berish kerak edi chunki bundan dast avval oldin ko'rdilaring biz viopni o'zimiz boshqarganimizda mana bu for qism degan yozuvni ekranimizga chiqarib bergan edi ho'p buguncha sizlarga o'tmoqchi bo'lganim shulardan iborat edi darsni tushunarli o'tib oldim əgər degan umiddaman wileo haqida gaplashdik yozilishni ko'rdik va wilelodan foydalanishni ham ko'rib chiqdik keyingi video darslarimni kuzatib boring keyingi video darslarda ko'rishguncha xayr